Assalomu alaykum. Noxush xabar. Rossiya Favqulodda vaziyatlar vazirligi Moskva viloyati bosh boshqarmasi matbuot xizmatining aniqlik kiritishicha, yong'in sodir bo'lgan. Yong'in soat 10:27 boshlangan va 200 kvadrat metr maydonni qamrab olgan. Soat 15:40 yong'in to'liq o'chirilgan. Dastlabki ma'lumotlarga ko'ra, halok bo'lganlar va jarohatlanganlarning barchasi O'zbekiston fuqarolari bo'lgan, deb yozmoqda TASS Favqulodda xizmatdagi manbasiga tayanib. Rossiyaning Moskva viloyati Solnechnogorsk tumanida quruvchilar vaqtinchalik turar joyida sodir bo'lgan yong'in oqibatida 4 nafar xorijlik ishchi halok bo'ldi. 2 nafari jarohat oldi, deb xabar bermoqda RIA Novosti Moskva viloyati prokuraturasi matbuot xizmatiga tayanib, deyiladi xabarda. Manba: Daryo.uz.